Sizlar har kuni aytasiz. Mana bugun 2 iyun, Germaniya turibman. Turuvdimki, bitta подписчик im mani tanib qoldi. Mana Jizzaxdan Assalomu alaykum Azimjon. hammaga. Azimjon Bo'riyev mani подписчик im, YouTube'da ham, TikTokda ham, Facebook'da ham layk bosib turadi. Man lekin tanimadimu. Biza bu Ancha odam yillar beri tanishmiz. 6 yillardan beri sizga Virtualni tanish, shunday, shunday. Hozir mana mani ko'rib, mashinani ko'rib tanib qoldilar. Rahmat. Sog' bo'ling, sog' Mana bo'ling aka. odam подписчик ini ko'rsa, xursand bo'ladi. Ha, Zo'r. sog' bo'ling aka. Rahmat. Rahmatingizni bersin. Sizga ham rahmat. Молодец. Bu Ancha kishi yillar beri Jizzaxda. tanishmiz. Ancha yildan beri endi biza виртуальный tanish. Endi hozir mana Xudoni bir qudrati bilan ko'rishib qoldik. Azimjon mani tanib qoldi. Shunday, shunday. Endi man tanimadim, uzri. Ha, yo'q. Tanimadim, mana tanib qoldi. Mana bir ashaddiy подписчик larimdan biri. Hamma layk bosib turadi. Gap yo'q aka. Biron nima deng endi. Ha, hammaga Yana sog'lik, qolgan salomatlik. подписчик larga. Ha, mana shu Yevropada ishlaydigan furachi akalarga hammasiga oq yo'l, ishlariga omad. Rahmat. Rahmat sizga ham. Bo'linglar. Sizga ham oq yo'l, ishlaringizda rivoj. Shunday bo'lsa, shunday. Nima niyatlaringiz bo'lsa, shu niyatlaringizga yeting. Rahmat. Mana, ey rahmat.